Bu safar ro'znomani qayeriga bejashni eplading? Barakalla, oshna. Men Kara Zorel. Shuni ma'lum qilamanki, 23-yilim eng yaxshisi bo'ladi. Rostini ayta qolaylik, do'stim. Bu unchalik ham murakkab emas-ku, shundaymi? Sizlardan tirik qolganlar borligini bilmasdim. Bir kunda bor budini yo'qotish qanday kechdi? Kripton bir kunda o'lmadi. Ma'budlar unchalik mehribon emas. Yigitlar, menimcha bu ish yaxshilik bilan tugamaydi. Sizlar uchun. Sayyorangda senday kuchga ega yana kimdir bormi? A, yo'q, biz atigi 2 kishilik kichik guruhmiz. Supermen qanday odam? U hammaning yaxshi tomonini ko'radi. Men esa haqiqatni.